Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalari darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz amaliy mashg'ulot. Demak, biz sizlar bilan o'tgan darslarda axborot xavfsizligi, unga bo'lgan tahdidlar va uni himoyalash haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lgan edik. Demak, hozir biz ularni biroz takrorlab olamiz. Demak, axborot xavfsizligiga tahdidlar turli belgilar orqali tafsilanishi mumkin. Bularga axborotni yashirilishini buzish, asosan inson omili yoki muhofaza apparat ta'minoti faoliyatini izdan chiqarish, ma'lumotlar mazmunini o'zgartirishga doir ruxsatsiz faoliyatlar orqali axborotlarning yaxlitligiga zarar yetkazish. Yana axborot foydalanuvchilarga kompyuter viruslari orqali tahdidlar, axborot xavfsizligiga ichki va tashqi tahdidlar, axborot xavfsizligini buzilishiga global, hududiy va lokal tarmoqlari orqali yetadigan tahdidlar. Endi bu yerda quyidagi suratda ko'rishingiz mumkin, axborotni himoyalashda avvalo tashqi tahdidlarga e'tibor qaratish kerak. Demak, bu yerda ko'rsatilib turibdi suratda axborotga beruxsat foydalanish mumkin bo'lgan, demak, kanallar bu yerda ko'rsatib o'tilgan suratda. Endi esa axborotni himoyalashga to'xtalib o'tamiz. Axborot xavfsizligini ta'minlash uchun tashkiliy, texnik va dasturiy ta'minotlardan, vositalardan foydalaniladi. Tashkiliy vositalar tarkibiga texnik tashkiliy va huquqiy tashkiliy tadbirlarni kiritishimiz mumkin ekan. Texnik tashkiliy tadbirlarda xavfsizlik choralarini ta'minlash uchun ofis xonasidagi kompyuter, televizor, telefon, radio, ya'ni signal tarqatuvchi, ya'ni signal tarqatuvchi va shunga o'xshash barcha axborot chiqish ehtimoli bo'lgan barcha vositalarni ro'yxatdan o'tkaziladi. Axborotni yashirin olishga, demak, mo'ljallangan mobil aloqalar, ya'ni telefonlarni aloqadan uzish, elektron tarmog'i orqali ma'lumot chiqmasligini ta'minlovchi filtrlar o'rnatish, diktofonlarni kuchli elektromagnit to'lqinlari orqali, demak, ularni ishdan chiqaruvchi vositalardan ham unumli foydalaniladi. Dasturiy vositalar tarkibiga, demak, axborot xavfsizligi, foydalanuvchilar shaxsini identifikatsiyalash, ya'ni uni parollar yoki kodlash, ma'lumotlarni yashirilishini ko'rinishga keltirish kabi vazifalarni bajarishga mo'ljallangan. Identifikatsiyalashni biz sizlar bilan o'tgan darslarda, demak, har xil yo'llarni tanishib olgan edik. Axborotni muhofaza qilishning, demak, maqsadi va konseptual asoslarini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Umuman olganda, demak, quyidagilar ne ifodalash mumkin ekan: axborot tarqalib ketishini oldini olish, qalbakilashtirishni oldini olish, shaxs, jamiyat, davlat xavfsizligi tahdidini oldini olish, axborotni yo'q qilish, modifikatsiyalash, buzish, nusxa olish, blokka, ya'ni blokirovka qilish kabi noqonuniy harakatlarning oldini olish ekan. Axborot resurslari va axborot tizimlariga noqonuniy ta'sir qilishning boshqa shakllarini oldini olish, hujjatlashtirilgan axborotga shaxsiy mulk obyekti sifatida huquqiy rejimni tanlash, axborot tizimida mavjud bo'lgan shaxsiy ma'lumotlarning maxfiyligi va konfidensialligini saqlash orqali fuqarolarning konstitutsiyaviy huquqlarini himoyalash, davlat sirlarini saqlash, qonunchilikka asosan hujjatlashtirilgan axborot konfidensialligini ta'minlash. Axborotni, demak, muhofaza qilishni, demak, asosini quyidagilar tashkil etar ekan. Bular bilan birma-bir tanishib o'tamiz. Sanoat asosida ishlab chiqarilgan axborotni muhofaza qilishning o'ta takomillashgan texnik vositalari, axborotni muhofaza qilish masalalarini hal etishga ixtisoslashtirilgan tashkilotlarning mavjudligi, ushbu muammoga oid yetarlicha aniq ifodalangan qarashlar tizimi, yetarlicha amaliy tajriba va boshqalarni tashkil etar ekan. Endi himoyalangan axborotlarga tahdidlar tushunchasi va uning tuzilishi bilan tanishib chiqamiz. Umumiy yo'nalishga ko'ra axborot xavfsizligi tahdidlari quyidagilarga bo'linadi. O'zbekistonning ma'naviy ravnaqqa sohalarida ma'naviy hayot va axborot faoliyatida fuqarolarning konstitutsiyaviy huquqlari va erkinliklariga tahdidlar.
Mamlakatning axborotlashtirish, telekommunikatsiya va aloqa vositalari industriya rivojlanishiga, ichki bozor talablarini qondirishga, uning mahsulotlarini jahon bozoriga chiqarishga, shuningdek, mahalliy axborot resurslarini yig'ish, saqlash va samarali foydalanishni ta'minlashga nisbatan tahdidlar ham kirar ekan. Keyingisi esa respublika hududida joriy etilgan hamda yaratilayotgan axborot va telekommunikatsiya tizimlarining me'yorda ishlashiga axborot resurslari xavfsizligiga tahdidlar deyiladi. Endi esa axborotni muhofaza qilishni tamoyillarni 3 guruhga bo'lish mumkin ekan. Demak, bular huquqiy, tashkiliy va texnik. Axborotni hisoblash tizimida axborot xavfsizligini ta'minlash nuqtai nazaridan o'zaro bog'liq bo'lgan 3 tashkil etuvchini ham ko'rib chiqishimiz mumkin ekan. Demak, birinchisi axborot, ikkinchisi texnik va dasturiy vositalar, uchinchisi xizmat ko'rsatuvchi personal va foydalanuvchilar. Har qanday axborotlarni hisoblash tizimlarini tashkil etish maqsadida foydalanuvchilarning talablari bir vaqtda ishonchli axborot bilan ta'minlanish hamda ularning konfidensialligini saqlash hisoblanadi. Bunda axborot bilan ta'minlash vazifasi tashqi va ichki ruxsat etilmagan tasvirlardan himoyalangan asosda hal etilishi zarur ekan. Axborotni muhofaza qilish tizimlaridan foydalanish amaliyoti shuni ko'rsatadiki, faqatgina kompleks axborotlarni muhofaza qilish tizimlari samarali bo'lishi mumkin. Ularga quyidagi chora-tadbirlarni kiritishimiz mumkin ekan. Demak, birinchisi qonunchilik. Axborot himoyasi sohasida yuridik va jismoniy shaxslarning, shuningdek, davlatning huquq va majburiy qat'iy belgilovchi qonuniy aktlardan foydalanish. Keyingisi ma'naviy etik. Obyektga qat'iy belgilangan o'zini tutish qoidalarining buzilishi ko'pchilik xodimlar tomonidan keskin salbiy baholanishni joriy etilgan muhitni hosil qilish va qo'llab-quvvatlash. Uchinchisi jismoniy. Himoyalangan axborotga begona shaxslarning kirishini taqiqlovchi jismoniy to'siqlar yaratish. To'rtinchisi ma'muriy. Demak, to'rtinchisi ma'muriy tegishli maxfiylik rejimi kirish va ichki rejimlarni tashkil etish. Beshinchisi texnik axborotni muhofaza qilish uchun elektron va boshqa uskunalardan unumli foydalanish. Oltinchisi kriptografik ishlov berilayotgan va uzatilayotgan axborotlarga noqonuniy kirishni oldini olish uchun shifrlash yoki uni kodlashni tushunishimiz mumkin ekan. Keyingisi dasturiy foydalana olishni chegaralash uchun dastur vositalarini qo'llash. Axborotlarni muhofaza qilishning asosiy obyektlariga, demak, quyidagilar kiradi. Birinchisi, davlat sirlari bilan bog'liq va konfidensial ma'lumotlarni o'zida saqlovchi axborot resurslari. Keyingisi, vositalar va axborot tizimlari, dasturiy vositalar, ya'ni operatsion tizimlar, ma'lumotlar bazalarini boshqarish tizimlari kirar ekan. Yodda saqlang. Axborotlarni xavfsizligini ta'minlashning eng sodda va samarali usullaridan biri bu biror bir fayllarni ko'rinmas holatga keltirishdan iboratdir. Mustaqil bajarish uchun topshiriq. Axborotni muhofaza qilish tamoyillari necha guruhga bo'lish mumkin? Ikkinchisi, axborotni muhofaza qilish tizimlariga qaysilar kiradi? Aziz o'quvchilar, bugungi vazifalarimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.